Germaniya Gamburg jahon chempionati 69 kg vazn toifasida hamyurtimiz Shahram G'iyosov ringga chiqadi. Bu o'zbekistonlik bokschilarning so'nggi vakili finalda 4-chi vakili. Uning raqibi ham kubalik Roniel Iglesias. Hammamiz birgalikda terma jamoamiz yetakchilaridan biri, Olimpiya o'yinlarining kumush medal sohibi, butun jahon havaskor boksining eng yorqin yulduzlaridan biri, ushbu chempionatning eng yorqin jangchilaridan biri, bizning haqiqiy sportimiz qahramoni deb bemalol aytishimiz mumkin Shahram G'iyosov ring sari yo'l oldi. O'zbekiston terma jamoasi umidi deb bemalol aytsak bo'ladi. Shahram, biz senga ishonamiz. Hali hech qachon Shahram ishonchni oqlamagan vaziyat bo'lmagan. Har doim u borini berib harakat qilgan. Ringda bor mahoratini, kuchini va irodasini namoyish etgan. Mana endi eng jiddiy sinovlardan biri bo'ladi. Uning raqibi 2012-yilgi London Olimpiadasida bitta pastroq pog'ona 64 kg vazn toifasida Olimpiya chempioniga aylangan. Keyin 2016-yilgi Rio Olimpiadasida uning yurishini aynan Shahram G'iyosov to'xtatib qolgan edi. WSB turnirida esa Roniel Iglesias ularning o'zaro rekordida hisobni tenglashtirgan edi. Mana bugun endi hal qiluvchi bahs. Kuba va O'zbekiston qarama-qarshiligida Shahram G'iyosov bizning sharafimizni munosib tarzda himoya qilishida hech qanday shubham yo'q. ...29 yoshda Roniel Iglesias bu Kuba terma jamoasining eng tajribali vakillaridan biri. O'zi ishtirok etgan ikkala vazn toifasida ham u o'ziga yarasha yutuqlarga erishgan. Lars Brovel ishlaydi bu jangda daniyalik referi. Biz oldingi yarim final jangida Iglesiasning xatti-harakatlarini diqqat bilan kuzatgan edik, uning yutuq va kamchilik tomonlarini tahlil qilgan edik. Albatta jang davomida bu fikr mulohazalarni siz bilan birgalikda suhbatlashamiz. Hozircha esa Shahramga omad tilaymiz. Butun O'zbekiston sen bilan. Birinchi raund boshlandi. G'iyosov kutyapti, payt poylayapti. Iglesias esa ortga chekinishni boshladi. Yaxshi, yaqin masofaga kirib borishdi. Zarba bilan boshladi G'iyosov o'z hujumini. Yaxshi, yana bir qarshi hujum. Bosimni kuchaytirishga harakat qilyapti Shahram, himoyani ushladi, qo'lini yuqori ko'tardi, o'ng qo'lda kuchli zarba berdi, masofani qisqartirdi, yaqinlashdi Iglesiasni. Bir necha zarbada ortga chekinishga majbur etdi. Iglesias endi o'zi oldinga borishga intilyapti, ammo Shahram bunga yo'l qo'yib bermasa kerak, chap qo'lda kutib oldi, qisqa huk bilan. Yaqindan yana bir zarba. Zo'r. Faqat himoyani ushlash esdan chiqmasin G'iyosov. O'zi ham tushunib turibdi bu narsani. Yaxshi, bosim, yana zarba bilan yorib o'tyapti himoya chizig'ini Ronielni. Shahram G'iyosov. O'ng qo'l ikki marta ishga tushdi. Xuddi shpagadek. Yetkaza oldi mana shu mushtini raqibning bosh qismiga G'iyosov. Yaxshi seriya, zo'r seriya, ikkalasi aniq zarba. Iglesias tushundiki, tashabbusni boy beryapti, u ham seriya qilmoqchi bo'ldi, Shahram himoyani ushlashga ulgurdi. 1 daqiqa birinchi raund tugashiga mana shu klinchdan chiqish jarayonida Shahram sal hushyor bo'lishi kerak, Iglesias aynan mana shu fursatdan foydalanishga intilyapti. Boshga zarba, o'ng qo'lda yana bir urinish bo'lishi mumkin edi. Yaxshi hujum, yana bir hujum. Ikkitalik zarbalar bilan kiryapti. Bu qo'lga tegdi. Iglesiasning zarbasi chap qo'lda. Shahram, bu hech qanday jab emas, bu huk kuch bilan yo'naltirildi va sal yon tomonni jag' qismiga tegdi.
oyoqlar ishlayapti Shahramda. U ham mana shunday fintlarni yaxshi ko'radi, faqat buni o'z vaqtida ishga soladi. Kerak bo'lganda hujum qilish uchun, himoyalanish uchun emas, hujum qilish uchun. Yaqin masofada ehtiyot bo'lish kerak. 2 marta o'ng qo'l, ketidan yana bir o'ng qo'l. Qarshi zarba. O'ng qo'l. Oxirgi 10 sekund chap qo'lda tutdi. Va raund tugadi. Super raund o'tkazdi Shahram G'iyosov. Bravo! Mana ustunlik. Endi buni ko'rmasa bo'lmaydi. Har qaysi hakam, butun dunyo ko'rib turibdi. Shahram G'iyosovdek bokschilar har doim ham tug'ilavermaydi deb bemalol aytishimiz mumkin. Ya'ni bu boks uchun foyda. Bunda yorqin bokschilar noyob texnika egalari. Ushbu sport turini yanada yorqin bo'lishiga, qiziqarlilik oshishiga va qiziquvchilar mana shunday texnikani o'zlashtirishga qiziquvchilar yanada ko'payadi. Qarang qanday zarbalar bera oldi Shahram G'iyosov birinchi raundning o'zida raqibiga. Sinov uchun vaqt so'ramadi Shahram, darhol ishga kirishdi. Ronel Iglesiasning yarim finalda bitta kamchiligini ko'rdik. U 3-chi raundga kelib sekinlashishni boshlaydi. Ungacha ehtiyot bo'lib turamiz. Mana shu 1-chi raunddek ishlasa Shahramda xavotirga o'rin yo'q. 2-chi raundni ham faollik bilan boshladi. Ammo bu yerda Iglesias ham ochiq boks taklif qilyapti. Yaqin masofada deyarli bir-birini ushlab turib zarba berishni boshlashdi bokschilar. Iglesias har qaysi masofada faollikni boshladi. Mana shu bosim ostidan chiqib ketish kerak hozir G'iyosov. Chiqib ketdi, zarba bilan chiqdi, o'ng qo'lda uppercut bilan kuzatib qo'ydi mehmonni. Yana bir o'ng qo'l zarbasi, ketidan berilgan raqibning urinishini zoya ketkazdi tana harakati yordamida. Chap qo'lda kutib olmoqchi bo'ldi Shahram. Haddan tashqari yaqinlashib yubordi Iglesias. Mana bunday uslublar ishlatgan holda G'iyosovni to'xtatishga harakat qilyapti Roniel. Ikki daqiqa qolyapti ikkinchi raund tugashiga, hali vaqt ko'p, hali yana ustunlikni yanada oshirish imkoniyati bor Shahram G'iyosovda. U yaxshi ko'radi mana bunday templi janglarni. Bu uning zonasi, yuqori templi jang uning zonasi. Bu yerda u xo'jayinlik qiladi. Bu yerda u har qaysi raqibni kaltaklay oladi. Chaqirayapti yoniga Ranielni. O'ng qo'lda kutib olmoqchi edi Raniel, boshini ekkan holda kirib bordi. Yaxshi! Ikkita qarshi zarba ketidan. Raqibga bosim ham ruhiy ham jismoniy kerak bo'lsa. Super. O'ng qo'l. Oyoqda ham ishlayapti Shahram, qo'l ham doimiy ravishda harakatda va tana ham to'xtab qolmayapti. Bu esa eng muhimi. Juda zo'r, juda zo'r ko'rsatmasin ish qilib. Davom etyapti jang. Roniel Iglesias zarba berishga harakat qildi qarshi hujumda Shahram G'iyosov buni kanat chetiga taqab qo'yib, ikkita zarba bilan qarshi oldi. Yana bir burchakka taklif qildi Shahram, chap qo'lda kutib oldi. Mana shu Shahramning sekingina chapdan tashlab qo'yadigan zarbasiga hozircha hech qaysi raqibi chora topa olmadi. To'g'ridan chap qo'lda zarba. Tana harakatda Iglesias biroz shok holatida. Qayerdan uchib kelyapti bu meteorit kabi toshlar deb hayron bo'lib qarab turibdi. U qaraguncha esa Shahram ishlashda davom etyapti. 10 sekund qolyapti. Qo'lni aylantirib, oyoqda fint namoyish etib, raqibni allalab Shahram bu yoqdan yog'diryapti zarbalar yomg'irini. Super raund yana biri. Ikkinchi raundni ham mutlaq ustunlik bilan Shahram G'iyosov o'z hisobiga yozib qo'yapti. Buni ko'rib faqat zavq olishimiz mumkin. Bu chempionatning so'zsiz eng yorqin bokschilaridan biri Shahram G'iyosov. Balki chempionatning eng yaxshi bokschisi deb tan olinar. Bunga umid bildiramiz. Bo'sta emasin, baraka top Shahram.
butun O'zbekistonning umidi hozir. Mana uning seriyasi ikkita zarba, bir ikki, keyin yana xohlasang deb yoniga chaqirdi Shahram. Shahramga berilsa zarba ikkitasi bilan javob qaytarishga ulguradi. Ya'ni uni yanada energiya bag'ishlaydi. 3-chi raund. Omad tilaymiz bokschimizga. Mana shu raundda hozir muhimi vaziyatni o'zgartirishga bor kuchini tashlaydigan Raniel Iglesiasning zarbalariga hushyor bo'lish. Yaxshi zarba, chap bo'ldi, cross. Qo'li ustidan oshirgan holda bosh qismiga yetib bordi. Shahramning ustun tomoni qo'lni keng tashlaydi. Mana shu zarba amplitudasi juda ham keng bo'lsa ham uni tezkorlik bilan yo'llay oladi. Yana bir hujum, yana bir urinish. Chap qo'ldi. Iglesias yoniga chorlayapti. Shahram bunga qarshi emas, u hozir payt qo'ylab yana o'zining chap qo'lini oldinga tashlab turib o'ng qo'liga baza yaratib beryapti. Aytayapman, yuqoridan bu Shahramning zonasi, uning muhiti, u egallab turgan hudud. U yerga hech kimni, begonani qo'ymaydi. Tempni oshirishga ruxsat berishi mumkin, lekin ustunlikka yo'l qo'ymaydi. Daniyalik referi ham uncha-munchaga o'zi aralashmayapti. O'zi tomosha qilib zavq olyapti boksdan. O'zbekiston olg'a. Shahram Qiyosov. Yurtimiz sharafini munosib himoya qilyapti. Jahon chempionatida chap qo'l zarbasi zo'r. 1 daqiqa endi. Qiyosov hushyorlikni faqat qo'ldan chiqarmadi, e'tibordan chiqarmadi. Yana bir hujum, yana bir harakat, yaqin masofa. O'rtaga chiqdi va kutyapti. Tanaga zarba aniq. Chap qo'l. Jab. Egilib qoldi. Raqibning qarshi hujumidan qutuldi va o'zi tayyorlayapti. O'ng qo'lini, o'ng qo'li yaxshi yetib bordi hozir. Aynan kerakli nuqtaga. Raniel Iglesiasni jag'ini tekshirib ko'rdi. Hozircha joyida jag'. Yarim daqiqa. Shahram Qiyosov. To'g'risi o'rnimda o'tira olmayapman bu jangni oxirigacha. Faqat xuddi shu tempni oxirigacha davom ettiradi. Ishonaman bunga. Bo'shashmaydi u. Kerak bo'lsa ochiq jangga ham tayyor. Iglesias chora topa olmayapti. Zarbalari noaniq ketdi. Tezlikda yutyapti. Tempda yutyapti. Yana bir ikkitalik. Tanaga. Mayana o'ng qo'l. Bo'ldi! Shahram Qiyosov! Kerakmas ochkolarni ham kutish! Chempionu! Endi bunaqa jangdan keyin agar birorta hakam hozir yaqin ochko ko'rsatsa ham umuman bu hakamlarni yig'ishtirish kerak bo'ladi. Iglesiasning o'zi ham tushunib turibdi. Shahram Qiyosov! Kerak bo'lsa o'sha 5-ta finaldan ham yorqin boks namoyish etib berdi. Super jang! Daxsha. Bravo. Rahmat senga. Rahmat. Ota-onangga rahmat. Ustozlaringga rahmat. Qani, tayyormisiz? Hamma finalga teng. Kerak bo'lsa hamma finaldan ustun jang bo'ldi. Iglesiasning o'zi tam berdi. Ana endi. Mana o'sha uslub. Bu bilasizmi nima uchun amalga oshirildi? Iglesiasga javob. Chunki
Ya'ni Olimpiadada Iglesiasni yengandan keyin mana shu Ronaldo uslubida g'alabani nishonlagandi. Shahram keyin WSB da Iglesias qaytargandek bo'ldi bu harakatni va Shahram unga jiddiy tarzda javob qaytardi. Mana kerak bo'lsa chiq yana 3 raundga deb hammaga ko'rsatib qo'ydi. Shahram G'iyosov O'zbek sporti qahramoni. Dahshatli g'alaba. Super. We love you too. Biz ham seni yaxshi ko'ramiz. Yani bunday sportchimiz bo'ladi-yu, yaxshi ko'rmay bo'ladimi? Mana boks federatsiyasi vakillari. Sportimizdagi bu yutuqlar albatta yurtimiz dovrug'ini yana bir bor yuqoriga olib chiqadi. Qadrli boks muxlislari, tayyormisiz? Hozir hammamiz juda ham bir hayajonli onlarni boshdan kechiramiz. Kimdir tabassum qiladi, kimdir hayajondan, xursandchilikdan yig'laydi. Lekin hammamiz bir xil tuyg'uni boshdan kechirsak ajab emas. Bu g'urur va iftixor. Mana shunday bokschimiz borligiga, mana shunday terma jamoamiz borligiga. Mana shunday O'zbekistonda ajoyib mart o'g'lonlar borligiga. Faqatgina sportga davlat miqyosida yuksak e'tibor beriladigan mamlakatlardan mana shunday o'g'lonlar yetishib chiqadi, mana shunday sportchilar yetishib chiqadi. Taqdirlash marosimi 69 kg vazn toifasida Shahram G'iyosov o'zining oltin medalini qabul qilib oladi hozir. Shahramga alohida rahmat deymiz, ota-onasiga, barcha yaqinlariga, barcha murabbiylariga, uni bolalik davridan boshlab shu darajaga yetguncha hissasini qo'shganlarga, murabbiy ustozlar, hammasi, terma jamoamiz delegatsiyasi yuksak natija qayd etishdi. Marat Qurbonov, To'lqin Qilichev, Rahmatjon Ro'zoxunov, Rustam Saidov, Rashan Hajjayev, Muhtarbek Haydarov, Ma'rufjon Ahmedov, murabbiylar, jamoa a'zolari, Murodjon Mamadaliyev, Boburbek Akbarov, Komiljon Rasulov, Dilshod Kazakov va federatsiya rahbariyati albatta terma jamoamizni mana shu darajaga yetishida tinmay mehnat qilyapti. Va Milliy Olimpiya qo'mitasi, Jismoniy tarbiya va sport davlat qo'mitasi va albatta bularning hammasining poydevori deyishimiz mumkin bu davlatimiz rahbari hamda hukumatimiz tomonidan sportchilarga yaratilayotgan sharoit. Bu mustaqil O'zbekiston farzandlari necha yildirki mana bayrog'imizni eng yuqori darajaga chiqishiga zamin yaratishyapti. Barcha o'zbekistonlik sport muxlislarini o'zini xursand va baxtli his etishga majbur etishyapti. U haqiqiy qahramonlar. Kuba mana 70-yillardan beri jahon boksida yetakchilik qilib keladi. Hech kimga bermaydi mana shu birinchi pog'onani, ammo olimpiadada ulardan yetakchilikni tortib oldi. Jahon chempionatida mana Kuba terma jamoasining eng tajribali vakilini mutlaq ustunlik bilan yengib Shahram G'iyosov o'zbek boks maktabini ham barchaga yana bir karra yetakchi ekanligini namoyish etib berdi. Ana endi kutib olamiz uni. Shahram G'iyosov oltin medal, jahon chempioni. Bravo! Qoyil, bu xursandchilik ko'z yoshlari. Hamma ishni a'lo darajada uddalab bo'lgandan keyin hamma narsa kechiriladi ko'z yoshlardan. Chunki hammamiz shu narsani his etyapmiz. Hammamiz zo'r g'o'zimizni tiyib turibmiz, ammo madhiya yangraganda tiyib tura olmaymiz. Keling, kelishib olaylik. Ekran qarshisida o'tirganlar hammamiz birgalikda Shahram bilan birga bo'lamiz va shu payt madhiyani kuylaymiz. Bokschimizni olqishlaymiz. Bu biz uzoq kutgan 2009 yildan beri oltin medal olmayotgan edi terma jamoamiz. Mana Shahram oltin keltirdi.
Super. Rahmat senga. Olamni mahliyo aylagan Diyorning butun dunyoni lol etgan Mart o'g'loni. UzReport TV telekanali albatta sizni mana shunday turnirlarni yoritish bilan jonli efirlarni taqdim etish bilan butun o'zbekistonlik sport muxlislariga xursandchilik onlarini bag'ishlashga harakat qilyapti. Bundan keyin ham yirik turnirlarda siz bilan birgalikda efir orqali ko'rishamiz degan umiddamiz. Har holda telekanalimiz tomonidan bu borada ulkan sa'y-harakatlar amalga oshirilyapti. Shu o'rinda mehnat qilayotgan shu chempionatlarda barcha efirlarni o'tkazayotgan men bilan yelkama-yelka harakat qilayotgan, xizmat qilayotgan barcha hamkasblarimga ham fursatdan foydalanib minnatdorchilik bildirib qo'yaman. Va albatta bu borada mana shu jahon chempionati borasida doimiy ravishda aloqada bo'lib, mana bugun ham ko'plab qiziqarli ma'lumotlarni yetkazgan Rahmatjon Uzoqunov devosta finaldan oldin ham barcha o'zbekistonlik muxlislarni bayramlar bilan tabriklab o'tishdi terma jamoamiz nomidan. Ular bayram bilan bizni tabriklashyapti. Va quruq emas, mana shunday g'alabalarni sovg'a tariqasida ulab yuborishyapti. Biz ham ularni tabriklaymiz va rahmat hammasi uchun.